Assalomu alaykum bozor olam kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva sigir ishqibozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 15-noyabr, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidamiz. Varashilov mahallasida bugungi videomizda sotiladigan bo'g'oz sigirlar va sog'in sigirlardan bor. Shularni qo'ldan kelgancha sizlarga siyomga qilib narxlari bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa like, yoqmasa dislike bosib o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Shunda biz kirgizgan videolar har doim sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Qani bizdan yoqlashmang, biz siyomkamizni boshladik. Hozir tashqariga olib chiqib yetalab hammasini ko'rsatamiz. Gigant bo'g'ozlardan bor ekan, mana qarang. Battalardan. Qani ketdik. Hurmatli obunachilar, siyomkamizni boshladik mana. Ola qoralarda ajoyib bilan ekan, kattasidan. Birinchisi ham bu? Ikkinchisiga. Bitta tuqqan kurayni ishda. Kuragi 6 dona. Dog'ozi katta sigir bo'lar ekan, juda. Bo'ldi. Kuragi 6 ta ekan. Necha oylik bo'ldi? 50 kunda tug'adi. 2 oy deganda, abag'a. 2 oy. 2 oyga borib bormasdan tug'argan, xudo xolasa. 7 oyda o'tganda yangi ko'rdi. Egasi 7 oyda o'tganda beribdi. Unga ham ancha bo'pti. Turishlari ham ajoyib ekan, chiroyli sigir ekan. Narxi qancha buni? Narxi yo'q, turib aytaveray. 18. 18 kami bor. 18 million kami bor. Yosh sigirlarimizdan ikkinchi tug'ish. Ikkinchisiga bo'g'oz. Xudo xolasa 1,5 oydan oshib qoladi, 2 oyga yetmasdan tug'ar ekan. 17 18 birinchi tug'ishiga. Xudo xolasa. Mana bo'g'ozlar chiroylisan deganlarga, figuralari ham chiroyli ekan, qomatlari ham ajoyib ekan. Yo'g'onligi, uzunligi hamma taraf 4 son narsa ekan. Narxi kelishini savolinaveradi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, Golshteynimiz mana, xudo xolasa, chiroylisidan katta gigantlardan ekan bu ham. Nechinchisiga necha oylik muhtojon? Ikkinchisiga bir oyga borib bormaydi aka, tug'ishi. Ikkinchisiga bo'g'ozi, bir oyga borib bormasa tug'ar, o'zi orqalari yoyilib, xudo xolasa. Ko'kragini qarang, otni ko'kragi o'sha ketdi, mashalloh. Kuragi nechta bo'ldi buni? 6 kurak. Kuragi 6 kurak. Narxi qancha endi buni? Mana bu sherigi. Mana sherigi. Bu ham shunaqami tug'ishi nimasi? Ikkinchisiga. 10-15 bitta qochgan ikki bo'yi. Yoshi bir xil-a tug'ishi nimasi ham? Berishi bir xil. Ikki bo'yi ham bir xil ekan boshda. Kelasan bo'yi ham bir xil ekan. Bu faqat qoraroq, nargisi olasi ko'proq ekan. Qancha endi bu kelasi endi krasavitsalar? Yo'lidan qilib aytingchi. 26 milliondan. 26 milliondan kam bor ekan ikkalasi ham. Ikkalasi ham sog'lom. Hamma yo'g'ini ha? Yelinlarini, sut tishlarini, hamma yo'g'ini ko'rib olaverar ekan. Oyoqlari hamma yo'q, jonivorlar o'ynaqlayapti. 26 milliondan kami bor ekan. Bularni ham xuddi shunaqa dastavkasini kelishgan holda qilib berishadi. Yeb ichishiga, hamma yo'g'iga kafolat. Narxi kelishib qolinsa tug'dirib ham berishaveradi ukalarimiz. Masalan, ko'pchilik molni birinchi marta boqishim, qanaqa tug'diraman degan savollar ham bo'ladi. Agar narxi kelishib qolinsa, pulini bersangiz, tug'dirib ham berishaveradi, xudo xolasa. O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beraman. Jupini ha? Ikkalasini jupini olganga O'zbekiston bo'ylab O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib berishar ekan. Ikkalasi ham bitta joydan olingan, bitta novosiga qo'yilgan mollar ekan. Bir joyda boqilyapti, mollar eski ekan, jiplangan ham o'tirib olishmas. Ha. Uni yuvoshligiga nimalarga kafolat berishar ekan. Endi bitta og'ilda turavergandan keyin nima bo'ladi? Yuguradi mollar. Ammo katta mollar ekan, ukalarimiz ko'rinmay qolyapti. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana buni mol o'zi qanchalik katta mol. Qarang, buni oldi boshqa kishini qoldi. Molni kattaligini ko'rsangiz bo'ladi. Bu presepti nimasini baralar kelyapti bo'yi. Kallasini ko'targan. Lekin buni ham chakana mol bo'lmaydi mana shu ham. Yelkasi chiqqan mol ekan, novvozga o'xshagan. Mana shu novvoz tug'ib bersa bolani yorib yuboradi. Mana shu mol. Hurmatli obunachilar, mana hali novvoz laqabli sigirimiz tug'ibdi mana bu. O'sha sigirimiz tug'ibdi, jonivor. O'tgan safar chiqargandik. Unda xolasa bo'g'ozligida chiqargan mana tug'ibdi endi mana. Sutlariga hamma yog'i garantiya berib, sog'ib ketaveradi mana. Haqiqatan novvozga o'xshaydi. Novvozga o'xshaydi deganlar kommentar yozib yuboringlar. Ko'z tegmasin. Bolasi nima bolasi? Bolasi xunajni, o'zining rangi o'xshabdi-da. Kattacha inasini o'zi bo'ladi rangi buni ham.
Bolası ham xulajin aka mana. İkkita sigir qolgan xudo xolasa. Yaxshi sigir mana shu. Nechta sutga berasiz endi buni? O'shanda 15 litr do'dim. Ha. Ha. 20 litrga javob beraman. 20 litrga javob berasiz, ha? Garantiya. O'shanda haqiqatan 15 litrga deyishgani tug'masdan oldin. Hozir endi bezdagini bezaganda. Ha, bitta bayladi bolasini. 20 taga berishagan bolasi xunajincha mana. Zo'r tug'ibdi bolani ham. Narx qancha endi buni? Ha, aka 22 deyapti, ozgina kammi? 22 million kami bor. 22 million ozgina kami bor ekan. Yelinni qaraysiz, olgan jonivor. O'stiymasi. Arqasi nima? Hali o'g'izda ekan bu. Ozgina ozgina sog'ib ko'rsatib beraveramiz, xudo xolasa. 22 deydi aka, tug'yan ekan. Tagi? Kiroling bo'ldi. Ovoz laqab sigirimiz mana. Sigirga gap yo'q lekin. Hurmatli obunachilar, yangi tuqqandan birinchisiga yoshidan deganlarga birinchi tug'ish ekan. Kurak nechta buni? Kurak 2 ta. Nima bolasi? Xunajincha onasining yoshligi ekan bolasi mana. Nechta sutga endi bu? 8 litrga garantiya. Zo'r. Narxi? Narxi 15 million so'm kami bor. Yoshligi ham joyida. Hozir savob ko'rsatamiz ozgina. Ana, kurak 2 ta. Orbit chaynagan ekan ertalab, ha? Xullas, hozir savob ko'rsatamiz. Chiroyli sigir ekan, ola qora, uzun sigir ekan. Bolasi ham xunajincha. Olib kiraveringiz ekan. Shaddod sigir ekan-da. Bolasi ham bizga o'xshagan, ketishini qarang mana. Hurmatli obunachilar, mana idirlayapti. Ozgina-ozgina, ko'p emas, ozginadan savob beriladi. Yuvoshligini, tushini ko'rib olasizlar. Nima deydi? Hali o'g'izda ekan bu jonivorlar. Kelib ko'rib olaverasizlar, xudo xolasa. Burada yani yem yiyiş tertibi o silosiydi. Silosiydi kepeyse bir şeyde somarlaşardı. Az yine de küncere verirlerdi. Ha şu sütü de baklardı. Kanca kupra besiydi, şunca kupra sütü kaymağı köpeyerdi. Kanca kısaydı, şunca kaymağı kemeyerdi. Novos lakablesi girelimiz. Kıttıra novos yok şey canım. Boş yürüp çekilir mi o? Ay, göğen boş yürü oldu abi de. Oraya kutup beni. Ooo, kiçin hakikaten aşağısı ki. Sağış başlarına navasımız. Navasla kapısı girmemiz. Biz de kalın canı, biz soğuyen de, biz de çekin. Durmağın soğuyor. Arkasından biz var. Uzağımla 5 günde yakışıp giderim. Kamforlu mu sürtüyorsun mu? Hayır, kamforlu mu? Ne var mı ki? Bu yerine yorulmak dur, hoş geldin abi. Tırtılat yiyem ha? Haa, bir kız oğlum peki. Allah yoku bilez. Şovaları hem zoruna gelin. Bu çiğ mi? Ha. Yoş. Kiyikçeğimiz. Yiyicine kalayım canım orada. Bu yani kudalası yuvaş eken bana. Tepmeydi, süzmeydi. Fakat ot ki intil yaptı. Hatta yine yuvaş. Tepkenden şubak kaçıp tasırlat dışarıda Bruce Lee kılıp. Kurak 2 de ona bana. Yavaş edendi gelinleri gel bana bunu sen. Narı kanca deriz bunu? 15 kem var ha? 15 kem var. 22 kem var. 22 kem var. Yolu da kıbeye dışarıda kudalası. Hiç korkma miyim ben? Korkma, korkma. Aynen emeği yiyen ben de diyor. Kinoda. Ama bolası hem de kalırsa zor sigir buladı. Telefon numaraları 91 666 17 19. Muhtar can isimlerine telefon kilurası, Telegram, WhatsApp, Imo hamasdan var. İkele sigir ve bu köptürgenizde üçele boğazlar. Xullas ikelesini ogenge boğazlardı. Ya ki üçelesini ogenge. Özbekistan boyla dastafkası uşa kelişken kançaki sigirde ogen bu sefer uşanın içine dastafkası verişeri. Bitti iki tol edigen bu sefer. Mesela bana onu edigen bu sefer. Vadi boyla dastafkası her bitti aslında dastafkası içi de. Telefon kılıp, bağlanıp, alı orasılar. Sigillerimiz endi Oğuz'dan çıkıyor diye. Onda kalırsa, ikilesi hem bunu tezir açıkçı mümkün. Bunu yine 4 gün, 5 güne çıkıp oladı.
Asosiy yemini bersangiz, shunday holatda yaxshi sutni bera oladi. Asosan yemida siloz bo'lmasa, siloz bo'lishi ham shart emas. O'sha kunjara somonga kunjarani ko'proq qo'shib berilsa yoki uni kepaydan obязательно mana qilib berib, bitta sigirga. Keyin mana shuncha kunjara yesa, o'sha novvos qanaqa yemlansa, sigirdan xuddi shunaqa yem bersangiz, sutni beradi. Bo'lmasa sutni kamayadi, bermaydi. Bularda sholxasi ham bor ekan, silosi, somoni, kepey va ustiga kunjara sep berishar ekan. Kimana bunaqa nimalar bor? Men o'zim ham mollarga ko'p beraman. Mana cheremissa, mana shu zo'r narsa. Ishtahani ochadi, tavsiya qilaman. Novvoslarga ko'p berganman mana shuni. Nastoyka mana. Cheremits. Suvga 20 gramdan o'sha molni katta kichikligiga, buzovchilarga bo'lsa, buzovchilarga asosan kerak emas, asosan o'sha novvoslarga va bunaqa sog'in sigirlarga oshqozonni yaxshilatadi, hazm qilinishi tez bo'ladi, sutni ham tez ko'paytiradi, yaxshi narsa. Mana bakalashkasi 10 mingmi shunaqa. Novvoslarga yozib bilan shunaqa berardim. Haqiqatdan ham ishtahani ochaveradi. Tavsiya qilaman. Hurmatli obunachilar, mana necha litrlik baqir bu? 7,5 8 litrlik. To'lib qoldi jumla. Jumla shu bezlari yo'qolib ketsa, haqiqiy sut berishni boshlaydi. Bir hafta 10 kunda rasotga kiradi. Bir hafta 10 kunda. Shu aytdimmi, bir haftada yo'qolib ketadi. Bo'lma, yotaqa mana. Mana bu yo'yindan buni sutib oldim. Bo'ldi, bu o'tegiz kelyapti buni. Kelib buni yuvoshligini ko'rib olasizlar, sog'ib garantiyasini berishadi, yuvoshligi nimasiga. Kelib sog'ib ko'rgandan keyin o'zingiz sog'ib olasiz, keyin o'shanga qarab narx kelishiladi. Ishqari qaysa, mana taki 1 ml miram bor. Bu qani, bir pas oldim o'shandan turib yerim. 5 tasha borganda endi. Tug'ishdan oldin lib bo'ymoqni 5 tasha edi. Kamdan kam hol mollarda bez bo'lmasa, taki bez albatta tashaydi. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan siyomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon qilib kelaversa, yoqqan bo'lsa, xudo xolasa, chiroyli qilib berishadi. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar, keyingi siyomkamizda ko'rishguncha. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.